Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Toshkentdan salom eng avvalo. Bugun mana Hayit bayram ekan. Ana salondan chiqdik, bolalar chiroyli qilib qo'yishdi. Alhamdulillah robbil alamin deb o'tiribmiz, dam olib. Yanagi ro'zai Ramazonlarga hammamizni chiroyli qilib, qalbimizni chiroyli qilib, yuragimizni chiroyli qilib, hayotimizni chiroyli qilib yetkazishni nasib qilsin. Hammalaringga sog'lik, omonlik. Pul sanab, dollar sanab kimgadir berib qolsa charchamanglar. Toshkentdan salom. Hammalaring sog' bo'linglar. Yanagi ro'zai Ramazonlariga chiroyli bo'lib, aytganimdek, qalbimiz chiroyli bo'lib, salomalik qilib yurish nasib qilsin hammamizga. Bor bo'linglar, sog' bo'linglar. Hayotda hayot tashvishlari va quvonchlaridan charchamasdan yuringlar. Toshkentdan salom Rasuljon Umarovdan hammaga. Ravshanbek senga ham, Roziqjon senga ham, Mavludaxon, mehnatda kim bo'lsa Umarovlarga, mehnat ahliga, men tug'ilib o'sgan yurtimda kim meni tanib qolsa, ko'rib qolsa, Yunusali sinfdoshim bor, qo'shning Roziqjon, hammasiga salom aytinglar. Toshkentdan salom. Yanagi yilga uchrashish nasib qilsin.